Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda sabzavotlarning turkcha nomlarini o'rganamiz. Undan oldin videolarimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Havuç, havuç, sabzi. Havuçları yıkayıp salataya ekledim. Sabzilarni yuvib salatga qo'shdim. Salatalık, salatalık, bodring. Bu salatalıklar çok taze. Bu bodringlar juda yangi. Domates, domates, pomidor. Kahvaltıda domates yemeyi seviyorum. Nonushtada pomidor yeyishni yaxshi ko'raman. Patates, patates, kartoshka. Patatesleri fırında pişirdim. Kartoshkalarni pechda pishirdim. Soğan, soğan, piyoz. Yemeğe biraz soğan doğradım. Ovqatga biroz piyoz to'g'radim. Sarımsak, sarımsak, sarimsoq. Çorbaya 2 dish sarımsak ekledim. Sho'rvaga 2 dona sarimsoq qo'shdim. Biber, biber, qalampir. Bu biber çok acı. Bu qalampir juda achchiq. Dolmalık biber, dolmalık biber, bulg'or qalampiri. Dolmalık biberlerle güzel bir yemek yaptık. Bulg'or qalampirlaridan mazali taom tayyorladik. Lahana, lahana, karam. Lahanadan salata yaptım. Karamdan salat tayyorladim. Brokoli, brokoli, brokkoli. Çocuklar brokoli yemeyi pek sevmiyor. Bolalar brokkoli yeyishni unchalik yoqtirishmaydi. Karnabahar, karnabahar, gulkaram. Karnabaharı fırında pişirdim. Gulkaramni pechda pishirdim. Ispanak, ispanak, ismaloq. Ispanaklı börek yaptım. Ismaloqli bo'rak tayyorladim. Marul, marul, salat bargi. Marulu iyice yıkadım. Salat barglarini yaxshilab yuvdim. Roka, roka, rukola. Salataya biraz roka ekledim. Salatga biroz rukola qo'shdim. Maydanoz, maydanoz, petrushka. Maydanozni ince ince doğradım. Petrushkani mayda qilib to'g'radim. Dereotu, dereotu, shivit. Çorbaya biraz dereotu koydum. Sho'rvaga biroz shivit soldim. Nane, nane, yalpiz. Salataya taze nane ekledim. Salatga yangi yalpiz qo'shdim. Pırasa, pırasa, pore piyoz. Pırasayla güzel bir yemek yaptık. Pore piyozdan mazali taom tayyorladik. Kereviz, kereviz, selderey. Kereviz çorbası çok lezzetliydi. Selderey sho'rvasi juda mazali edi. Pazı, pazı, mangold. Pazı ile börek yaptık. Mangoldan börek tayyorladik. Patlıcan, patlıcan, baqlajon. Patlıcanları közledik. Baqlajonlarni qo'rada pishirdik. Kabak, kabak, qovoqcha yoki kabachki. Kabakları kızarttım. Qovoqchalarni qovurdim. Bal kabağı, bal kabağı, qovoq. Bal kabağından tatlı yaptık. Qovoqdan shirinlik tayyorladik. Bezelye, bezelye, yashil no'xat. Yemeğe bezelye ekledim. Ovqatga yashil no'xat qo'shdim. Fasulye, fasulye, loviya. Fasulye yemeğini çok severim. Loviya taomini juda yaxshi ko'raman. Mısır, mısır, makkajo'xori. Mısırı haşlayıp yedim. Makkajo'xorini qaynatib yedik. Bakla, bakla, dukkakli loviya. Baklayı zeytinyağıyla pişirdik. Dukkakli loviyani zaytun moyida pishirdik. Bruksel lahanasi, Bruksel lahanasi, Bryussel karami. Bryussel lahanasini ilk kez denedim. Bryussel karamini birinchi marta tatib ko'rdim. Enginar, enginar, artişok. Enginar mevsimini sabırsızlıkla bekliyorum. Artishok mavsumini sabrsizlik bilan kutyapman. Kuşkonmaz, kuşkonmaz, sparja. Kuşkonmazni tavada pishirdim. Sparjani tavada pishirdim. Turp, turp, rediska yoki turp. Turpni salataya doğradim. Turpni salatga to'g'radim. Pancar, pancar, lavlagi. Pancarla güzel bir salata yaptım. Lavlagidan chiroyli salat tayyorladim. Yer elmasi, yer elmasi, topinambur. Yer elmasini daha önce tatmış mıydın? Topinamburni ilgari tatib ko'rganmisan? Alabaş, alabaş, ko'lrabi. Alabaşı çığ yemeyi seviyorum. Ko'lrabani xom yeyishni yaxshi ko'raman. Şalgam, şalgam, sholg'om. Şalgam suyunu daha önce denedin mi? Sholg'om sharbatini ilgari tatib ko'rganmisan? Tatlı patates, shirin kartoshka. Tatlı patates yoki batat. Tatlı patatesni firında pishirdim. Shirin kartoshkani pechda pishirdim. Bamya, bamya, bamiya. Bamyayı zeytinyağıyla pişirdik. Bamiyani zaytun moyida pishirdik. Taze fasulye, taze fasulye, yashil loviya. Taze fasulye yemeği yaptım. Yashil loviyadan taom tayyorladim. Mercimek, mercimek, yasmiq. Mercimek çorbası yaptım. Yasmiq sho'rvasi tayyorladim. Nohut, nohut, no'xat. Nohutları akşamdan suya qo'ydim. No'xatlarni kechqurun suvga ivitib qo'ydim. Do'stlar, bugun oshxonamiz turkcha so'zlarga to'ldi. Endi navbat sizda. Muzlatkichingizdagi biror sabzavotni tanlang va uning turkcha nomini ayting. So'zlarni yodlang, retseptni esa o'zingiz yarating. Keyingi videoda yana uchrashamiz yangi so'zlar bilan. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Güle güle arkadaşlar.